Men singlimni Instagramni blokladim. Bugun biz u bilan yaxshigina urushib qoldik. Lekin ertaga uni tug'ilgan kuni. Va shu sababli bugun sizlar bilan unga sovg'a yig'amiz. Aslida zakaz qilgan joyimdan hammasi chiroyli o'ramda keldi. Lekin men bu korobkani ichini mana shu tarzda bezataman, shu sababli ichini bo'shatamiz. Singlim любой vaqt xonaga kirishi mumkin, shu sababli hozir sovg'alarni yashirib turamiz. Va men bu korobkani mana shunaqa bezadan podrobniy videosini Telegram kanalimda qoldiraman. Bu yil singlim menga kosmetika xohlayman dedi. Men uni juda ham yaxshi tushunaman, chunki men birinchi kosmetikamni 15 yoshimda xarid qilganman. Va birinchi o'rinda bu bizda kushon, to'g'risi men hammasini ochib ko'rgim kelyapti. Esingizda bo'lsa, biz mana shunaqa birinchi marta mishka kushonni ishlatganmiz, lekin hozir kosmetikalar shunaqa chiroyli bo'lib ketgan. Birinchi bo'lib mana shunaqa yuvinish uchun obida chip qo'yamiz. Keyingi lot bu bizda teng, yaxshi pigmentirованный ekan. Bu SPF. Bitta korobka bu qoshni fiksatsiya qilish uchun gel. Umid qilamanki, yaxshi fiksatsiya qiladi, chunki singlimning qoshlari непослушный. Keyingisi esa bu tush. Buni ham sразу ochib ko'raman. Oddiy tush emas, ya'ni shotkasi metallический. Keyingisi bu даже не помню nima. Judayam shunaqa chiroyli, matvoy bo'lishi kerak menimcha, lekin glyansoviy ekan. Bu narsa esa bilaman, nima bu concealer. Yana buni ichiga mana shunaqa blesk solamiz. Hidi karamelga o'xshab ketdi. Va mana shunaqa bu nima? Bu bizda highlighter. Men singlimni bo'yanishiga umuman qarshi emasman. Главный bu qanaqadir normadan chiqib ketmasa agar. Lekin singlimni bilgan holda u ko'p bo'yamaydi, lekin shunga qaramasdan barcha narsasi bo'lishini xohladim. Keyingi narsa bu bizda mana shunaqa chiroyli podvodka. Bu вообще ochilmasgan, запечатанный. Mana shunaqa qo'l uchun krem, как раз uniki tugagandi va soch uchun karik. Mana shunaqa qalam. U yaxshi ko'radigan qora shokolad yong'oqlidan qo'shamiz. Mana shunaqa sovg'am tayyor bo'ldi. Umid qilamanki, u xursand bo'ladi. Agar siz ham tug'ilgan kuningizda shu tarzdagi sovg'a xohlasangiz, izohlarda olib berish kerak bo'lgan yaqiningizni belgilab qo'ying.